Ichida saunalari ham bor uy xarid qilgan bo'larmidingiz? 5 sotik maydonga ega ushbu xonadonimiz zudlik bilan sotuvga qo'yildi. Lokatsiya zo'r, infrastruktura qulay, bozor hamda machit juda yaqin masofada joylashgan. Bog'cha, maktab, magazin, aptekalar ham umuman uzoq emas. Asosiy katta yo'l ham juda yaqin. Transport qatnovidan umuman qiynalmaysiz. Gaz, svet, suv, internet, Wi-Filardan muammo yo'q. Hujjatlari joy-joyida. Uy xonalari yaqinda ta'mirlangan. Hovlisida qalin katta daraxtlari ham bor. Har bitta xonani kvadraturasi kenggina. Свежий remontga yaxshi eshik romlar o'rnatilgan. Qo'shnilar ahil, tinch, osuda mahallada joylashgan. Зелёный zonalari kattagina, bemalol ekin-tekin bog'roq qilib qo'ysangiz bo'ladi. Ko'chalari kenggina, tekis asfalt qilingan, darvoza oldilari ham стяжка qilib qo'yilgan. Manzili Yashnobod tumani, Visol ko'chasida joylashgan. Uy egalari bilan Telegram orqali bog'lansangiz, sizga yanada to'liqroq ma'lumot berishadi va boshqa qolgan rasmlarni ham jo'natishadi. Shoshiling, hoziroq qo'ng'iroq qiling. Boshqasi ilib ketmasdan oldin ulguring. Videoni ikki etajli uchastka qidirib yurgan qarindoshlarga jo'natamiz. Har xil lokatsiyadagi har xil yaxshi-yaxshi uylarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta bizga obuna bo'ling. Videoga yurakchani bosib, sotiladigan uy joylaringiz bo'lsa, bemalol bexijolat yozib qoldiring.